Oltiariqda uzum pishganiga bir oy vaqt o'tdi. O'shanda issiqxona ichida intensiv shaklda uzum yetishtirilgan bo'lsa, hozirga kelib yoppasiga tokzorlar qora va qizil ranglarda tovlanayotgan hosilga to'lgan. Bu yil 84 yoshni qoralagan Ibrohimjon ota Yo'ldoshev nabirasi Isroiljon bilan tokzor oralaydi. Pishib yetilgan uzumlarga qarab bahri dili yayraydi. Mehnatning rohatini ko'rib yana yosharadi go'yo. Uzumda daromadi yaxshi. Endi buni mehnati ham yaxshi. Mana hozir o'zlaringiz ko'rdilaring, u uzumni bo'lishi uchun uni ichida qilingan mehnat juda ham mashaqqat. Lekin rohatini mavdaqa pishganda rohatga kirasiz. Ibrohimjon ota tilga olgan mehnatning mashaqqati esa shundaki, tokzor qaqragan adirlikda yaratilgan. Suv tanqiz. O'g'li Alisher oilasining boshqa a'zolari bilan tinmasdan mehnat qildi. Saratonning jaziramasi, qishning izg'iriniga qaramadi. Ana endi qilgan mehnatning rohatini ko'rmoqda. Adirlikdagi salkan 1 gektar yer maydoni ko'rganning havasini keltiradigan darajada hosil bilan yastandi. Shunday quvonarli hayotiy hodisalar har bir qishloqdagi, har bir oila hayotida ro'y berishi uchun ham meva-sabzavotchilik, jumladan uzumchilik sohasiga e'tibor kuchaygan. Ayniqsa oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, agrar soha yo'nalishida xorijiy tajribalardan unumli foydalanish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarishda tarmoq egalariga qo'shimcha rag'bat va imtiyozlar taqdim etish maqsadida e'lon qilinayotgan farmon va qarorlar ham fikrimiz dalilidir. Jumladan o'tgan yil mart hamda dekabr oylarida imzolangan meva-sabzavotchilik sohasida qishloq xo'jaligi kooperatsiyasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda meva-sabzavotchilik va uzumchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish, sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlar sanab o'tilgan tarmoqlarning jadal rivojlantirishiga asos bo'lmoqda. Masalan, meva sabzavotchilikda ma'lum va mashhur Oltiariqda jami 1606 gektar bog' mavjud. Hamda mahalliy bog'bon va sabzavotchilar 2020 yil davomida qariyb 237 ming tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishga ahd qilishgan. Meva sabzavotchilik va uzumchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish, sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq tumanda 7 ta meva sabzavotchilik klasteri tashkil etildi. Mazkur klasterlarga 443 ta fermer xo'jaligi 3670 gektar yer maydonlari bilan biriktirildi. O'z navbatida ular klasterlar ulushdorlari tariqasida 98 ming tonnadan ziyod meva sabzavot mahsulotlari yetishtirishni maqsad qilib olganlar. Tuman adliya bo'limi xodimlari esa bugungi kunda mazkur klasterlar, ularning a'zolari va boshqaruv vakillari bilan doimiy hamkorlik o'rnatganlar hamda mahalliy tadbirkorlarga faoliyat davomida yuzaga kelayotgan muammolarda huquqiy jihatdan yordam ko'rsatishmoqda. Jumladan, Yumuqboy Erkin klasteriga ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xorijga eksport qilishda qonuniy yo'l-yo'riq ko'rsatib berish bilan birga yuzaga kelayotgan muammolarni ijobiy hal etishda elkadosh bo'lmoqdalar. Adliya bo'limi tomonidan tadbirkorlik subyektlariga aslan fermer xo'jaliklariga, klasterlarga huquqiy jihatdan yordamlar berilmoqda. Ularda faoliyati davomida yuzaga kelayotgan muammolarni hal etishda amaliy ko'mak ko'rsatilmoqda. Jumladan Yumuqboy Erkin klasteriga ham eksport yo'nalishida yuzaga kelayotgan muammolarni hal etishda qonuniy yo'l-yo'riq ko'rsatilmoqda va amaliy yordam berilmoqda. Adliya bo'limlari yaqindan yordam berishyapti. Bizda mana shu yetishtirilgan hosillarimizni eksport qilishda chiqyap turgan muammolarga amaliy yordam berishyapti. Albatta, bugungi kunda yurtimizda qabul qilinayotgan barcha normativ huquq hujjatlar, qonun hujjatlarimiz bevosita xalq manfaatini o'ylagan holda tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash eng avvalo, demak, ishsizlik sonini kamaytirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu borada demak, adliya organlarining asosiy vazifalaridan biri amalga qabul qilinayotgan qonun hujjatlarini tadbirkorlik subyektlariga yetkazish, xalqni xabardor qilishdan iborat. Bugungi kunda viloyat adliya boshqarmasi, tuman shahar adliya bo'limlari tomonidan pandemiya sharoitida belgilangan tartibda onlayn videoroliklar tayyorlanmoqda, televideniya bilan hamkorlikda onlayn intervyular tashkil qilinmoqda va albatta maqsadimiz xalqni mana shu qabul qilinayotgan qonun hujjatlarini yetkazish va qonun hujjatlarida belgilangan imtiyozlardan belgilangan tartibda foydalanishlarni ta'minlashdan iborat hisoblanadi. Aynan shu kabi qo'llab-quvvatlash va ko'mak ko'rsatish tufayli joriy yilning 30-iyun sanasiga qadar klasterlar tomonidan umumiy qiymati 6 million 769 ming dollarga teng 8,5 ming tonna mahsulot eksport qilindi. Bizda Yumuqboy Erkin klasterimiz 116 fermer biriktirilib, 572 gektar bog'dorchiliklarimiz bor. Shularni biz mana erta bahordan boshlab karam eksporti bilan shug'ullandik. Karamdan keyin o'rik,
Hazır küllerde bana şaftalı, asartiment yüklerde eksport kılıyapız. Hazır bette 6 kıl tavarda eksport kılıyapız. Maşinelerde apkip koyuyamız. Her günüge biteden fura çıkarılıyapdı. Rusya Federasyası'ya şartnamalarımız var. Şu şartnama asası da iş kılıyapız hazır. Hazır bana üzümlerimiz yetirgen, hazır üzümler cümleti yapız. Ok nektar şaftalılar, Vostok şaftalımız, Nokiler, her kıl asartiment yüklerde eksport kılını yaptı. Bizga sarxil mevalarni ko'rsatayotgan Eldorbek ham o'z bog'lariga ega. Qadrliklarda barpo etgan bozorlarida turfa hosil pishdi. Endi ularni munosib narxlarda savdoga ham oshirish kerak. Eldorbek klaster a'zosi tariqasida o'z mahsulotlarini eksportga yuborayotgandan xursand. Bog'imizda 15 gektar bog'imiz bor. 2016-yil tashkil qilganmiz. Olma bor asosan. O'rigimiz bor. Shoftolimiz bor. O'zimiz yetishtirganmiz. 2016-yil tashkil qilganmiz, zubob kelib, shekka qo'yib, sovutib, Rossiyaga eksport qilyapmiz hozir. Yuqorida tilga olingan qaror asosida Oltariqda ham qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan ochiq yer maydonlari, hosildorligi past bo'lgan paxta va g'alladan bo'shagan yer maydonlari, yaroqsiz deb topilgan bog' va tokzorlar joylashgan yerlar o'rnida intensiv bog' va tokzorlar yaratildi. Issiqxonalar qurildi va ular aholiga lizing va kredit shartlari asosida berilmoqda. Endi o'g'lim dehqon o'zini mahsulotini yetishtirgandan keyin qiynalmasdan mana shunaqa shirkatlar vaqtida olib, vaqtida rachotini qilsa, dehqon yuragidan, joni dili bilan mehnat qilib, bir so'mda emas, bir so'mda 1000 so'm, 1000 so'mda 100 ming so'm qilishga harakat qiladi. Bu degani bitta xalqni cho'ntagi emas, davlatimizni obrog'i, chet elga eksport qilish, hamma narsani qilish mumkin. Buni qilish kerak. Buni qilganlarni qo'llash kerak. Hozirgi davlatimizni chiqarib turgan qarorlarini ko'rib og'zingiz ochilib qoladi. Hamma narsa inson salomatligi inson uchun. Ibrohimjon ota aytganlaricha bor. Jumladan uzumchilik yo'nalishidagi investitsiya loyihalarini moliyalashtirish uchun tijorat banklari kreditlari bo'yicha kafillik taqdim etilmoqda. Kam ta'minlangan oilalar bandligini ta'minlash maqsadida tashkil etilayotgan qishloq xo'jaligi birlashmalari a'zolariga subsidiyalar ajratilyapti. Shu o'rinda yana bir gap. Adliya idoralari xodimlari Tursunali ota Yo'ldoshov bilan suhbat davomida aholi tomorqalaridan foydalanish samaradorligini oshirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror mazmun mohiyati haqida ham munozara qizigandan qizidi. Chunki adliya organlari vakillari joylarda e'lon qilinayotgan qonunlar, qaror va farmonlar mazmun mohiyatini keyin targ'ib qilishga mas'ullar. Otaxon ham yangi qaror asosida yuzaga kelayotgan yangiliklar va afzalliklarni jon quloqi bilan tingladi. Mazkur qaror bilan demek tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatlarga bir qator imtiyozlar berilyapti. Ya'ni bu imtiyozlar nimadan iborat? Ya'ni issiqxona, sovutgichli omborlar, chorvachilik majmualarini qurish uchun belgilangan tartibda hisob-kitoblarga ko'ra yer maydoni ajratish belgilab berilyapti. Bundan tashqari viloyat, tuman, shahar markazidagi dehqon bozorlaridan, shuningdek aholi gavjum joylaridan oilaviy demak, tomorqa yer egalaridan qabul qilingan mahsulotlarni sotish uchun mazkur majmualardan joy ajratish masalasi mazkur qaror bilan belgilab qo'yilyapti. Bundan tashqari belgilangan tartibda oilaviy tomorqa yer egalari uchun ham imtiyozlar berilyapti, ya'ni onlayn tartibda kredit ajratish yo'lga qo'yilyapti. Mazkur kreditlarni ajratish tartibi belgilangan tartibda Markaziy bank tomonidan 3 oy imtiyozli davr bilan 4%lik, demak, 4%lik kredit asosida 2 million so'mgacha mazkur demak oilaviy tomorqa yer egalariga kreditlar ajratish belgilab berilyapti. Bugungi lavhamiz bosh qahramoniga aylangan Ibrohimjon otaning esa bu borada ham darhol o'z qarashlari yuzaga keldi. Sababi qarorda har yil 1-apreldan 1-avgustga qadar suv ta'minoti og'ir hududlarda aholi tomorqalarida qaziladigan quduqlarning manzilli ro'yxati shakllantirilishi ham ko'rsatib o'tilgan. Bizning sharoitda o'zimiz urug'lik nimani bu üzümlerde kanaka sorta biz için kaysınısı yakşı, kaysınısı ser daromat, kaysınısı bizge köprak daromat kiltiradı. Bunu uzumuz bulamız. Lekin bitten arsa biz için cüda nama masuliyat yükleydi. Su masalası az gına bizde nama. Aytil yaptı ki tez küllerde bana şu namalarda, boş yerlerde, İnsonda naması için hali nama değildi. Manfaati için şeylerde gerek olsa adamlarga berib, mana shu yerlarda suvlarni tashkil qilib, bog' barpo qilish, bular hammasi
Yaqin kunlarda mana shu narsa bo'ladi, mana qarab turasiz. Shunday qilib, qishloq xo'jaligining meva-sabzavotchilik sohasida ham mamlakatimiz bo'ylab mukammal huquqiy maydon yaratilmoqda va qishloq xo'jaligi subyektlari, jumladan tomorqachilarning ham qonuniy manfaatlari hisobga olingan holda faoliyat turlari shakllanyapti. Shunday kezda huquqiy targ'ibot masalalari ham muhim o'rin tutadi. Adliya idoralari xodimlari shu targ'ibotni amalga oshirishda jumladan dala kezmoqdalar.